Shvedni toza qonligidan so'raganlarga, xudo xohlasa, mana 6,5 oylik bo'g'oz. Yeb ichishlari zo'r. Bo'ylari 128. 128 bo'ylari. Yana tutamlarini ko'rsanglar bo'ladi mana. Yeb ichishlari garantiya, akalar. 6,5 oylik bo'g'oz. Sog'liqlariga garantiya beriladi. Yeb ichishlariga kasal solmas, xudo xohlasa. Bo'ylari shu aytganimizdek 128, 6,5 oylik bo'g'oz. Yeb ichishiga javob. Hamma garantiya beriladi. Moling bormisa bor deydigandan, xudo xohlasa. Turuvlarni qilib, oq tumshuq, oq quloqlaridan. Manzillarimiz Andijon viloyati Marhamat tumani, Komsomol qishlog'i. Telefon raqamlar 97 601 78 79. Narxiga kelsak, akalar, buni 38 million qo'yamiz. 38 million, xayri bor. Vodiy ichi доставка lar bepul. Baholarga xudo xohlasa kelishamiz. Aloqaga chiqaverasizlar qiziqqanlar. Assalomu alaykum, shved ishqibozlari. Mana shvedni zo'ridan. Bo'ylari balandidan, xudo xohlasa. 132 bo'ylari, xudo xohlasa. Tozasidan, oq quloq, oq tumshug'idan. 6 oylik bo'g'ozidan, xudo xohlasa. Yeb ichishlari javob, sog'lom, kasal pusalmas molimiz. Tutomlari to'g'ri joyda, соска lari ham o'ta go'zal mol, yuvosh. Ko'rsanglar bo'ladi, akalar. Zo'ridan, xudo xohlasa. Moling bo'lmasa bor deydiganlar. 6 oylik bo'g'oz, bo'ylari 132, yeb ichishlariga javob beriladi hamma yo'g'iga. Narxini xudo xohlasa 40 million so'm qo'yapmiz. Kami bor, aloqaga chiqasizlar, arzonlashtirib berilamiz. Marhamat, manzillarimiz Andijon viloyati Marhamat tumani, Komsomol qishlog'ida, xudo xohlasa. Telefon raqamlari 97 601 78 79. Aloqaga chiqaverasizlar. Qolgan narxlarni ko'rsatib beramiz, xudo xohlasa. Yurgizib netib desanglar, ko'rsatib beramiz unisini. Aloqaga chiqib, qiziqqanlar ko'raverasizlar. Shvedni zo'ridan, xudo xohlasa, arzon narxda. Assalomu alaykum, shved ishqibozlari. Shvedni zo'ridan. Bo'ylari 128. 25 ga olasizlar. Orqa holatlari pastki holatda, yerini tutamlari mana to'g'ri joyda, соска lari ham o'ta go'zalidan. 7 oylik bo'g'ozi, xudo xohlasa, mana. Kela. Yeb ishlari javob, aka. Orqa holatlari bu yoqdan ham, akalar, mana. Xudo xohlasa zo'ridan, 7 oylik bo'g'ozidan, 125 plyusi 28 bo'ylari. Yeb ishlari javob, sog'lom, kasal pusalmas. Hamma yoqda bersangiz yo'g'radi, akalar. Manzillarimiz Andijon viloyati Marhamat tumani, Komsomol qishlog'ida. Telefon raqami 97 601 78 79. Buni narxi keladigan bo'lsa, 35 million so'm deymiz, akalar. Kam xayri bor. Telefon qilib aloqaga chiqsanglar, arzonroq qilib beramiz yana ham. Telefon raqamlarimizda hamma anaqalarimiz bor, programmalarimiz, Max, Telegram, WhatsApp, hammasi bor. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa arzon qilib beramiz. Xolos, akalar, mana shvedni zo'ri. Qiziqqanlarga oq quloq, oq tumshug'idan. Orqa holatlari mana. Yeb ichishlari javob, kasal solmas. Oyliklari 5 oylik, xudo xohlasa. Bo'ylari 130 plyusda. 130 ga beraveramiz bizlar. Yeb ichishlari javob, kasal solmas, xudo xohlasa. 5 oylik bo'g'oz. Buni narxini, akalar, 38 million qo'yamiz. Kami bor. Kam xayri bor. Aloqaga chiqaverasizlar, arzonlashtirib beramiz. Manzili Andijon viloyati Marhamat tumani, Komsomol qishlog'i. Telefon raqamlari 97 601 78 79. Telefon raqamlarida Max, Telegram, WhatsApp, hamma yo'qdan bor. Musofirda aka ukalarimiz ham, xudo xohlasa, mana zo'ridan. Bu moling bormisa bor deydigan akalar. Mana turuvlarini aytdim sizlarga. Aytganimizdek, akalar, 38 million, kam xayri bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Bo'la 130, 5 oylik bo'g'ozlar. Orqa holatlar pastki holatda. Yana bir molimiz bor. 5 oylik bo'g'oz, xudo xohlasa. 5 oydan o'tgan bo'g'oz. Orqa holatlari mana. Bo'ylari 133, 130 plyusda. Tutamlari, akalar. Соска lari ham zo'r. Gibrididan, akalar. Yeb ishlar javob, sog'lom bor. 5 oydan o'tgan bo'g'oz. Narxini 27,5 million so'm qo'yamiz. Aloqaga chiqasizlar, kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Vodiy bo'ylab доставка lar bepul, vohalarga kelishamiz. Telefon raqami 97 601 78 79. Telegram, WhatsApp, Imo hamma yo'q bor, akalar. Manzil Andijon viloyati, Marhamat tumani. Xudo xohlasa, 27,5 million bo'ldi bunimiz, akalar. Shvedda toza qonligidan so'raganlarga go'zal holatida. Go'zalidan kelaman. Tozasi, oq quloq, oq tumshuqlarni. Bo'ylari 1,33. Yeb javob. 3,5 oylik bo'g'oz, xudo xohlasa. Yelinlari, tutamlari ham zo'r. Turuvda qarang go'zalligini buni. Go'zalidan, xudo xohlasa. Molimizda gap yo'q lekin, akalar. Buni 38,5 million qo'yamiz. Kami bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqami 97 601 78 79. Manzil Andijon viloyati, Marhamat tumani. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Yetti to'qolidan so'raganda oq quloq, oq tumshug'idan, polvonidan, xudo xohlasa, so'raganlarga 6 oylik bo'g'oz, xudo xohlasa, molimiz. Yeb ishlar javob, kasal hisob emas. Polvon mol, xudo xohlasa. Oyoqlarini tushirsalar bo'ladi. Orqa holati qarang. 6 oylik bo'g'oz. Tutamlar mana. Yeb ishlar javob, akalar, varianti sog'lom, kasal hisob emas, xudo xohlasa, molimiz. Holatlardan pachka holatda. Bo'ylari 1,30. Bo'ylari 1,30, akalar. 6 oylik bo'g'oz. Narxini, xudo xohlasa, 37,5 qo'yamiz, akalar. 37,5 ming kami bor. Aloqaga chiqaverasizlar telefon raqamlariga. Kelishaveramiz. Telefon raqami 97 601 78 79. Manzil Andijon viloyati, Marhamat tumani. Telefon raqamlarimiz Max, Telegram, WhatsApp hamma yo'q bor, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.